Assalomu alaykum qadrli obunachilarimiz, bizni kuzatib boruvchi aka-ukalar, hammaga xayrli tong deymiz. Bugun yana 26-oktyabr erta tongda sili uchun traktor abzorlarini qilib berishga harakat qilamiz. Ko'pchilik kommentda yozgan takliflardan kelib chiqib, bugun yana MTZ traktorlari haqida qisqacha video sumka qilib berishga harakat qilamiz. Yoqsa like, podpiska bilan qo'llab-quvvatlab turasiz degan umiddamiz. Bugungi video roligimizda biz asosan haydovchi traktorlari haqida video rolik tayyorlaymiz. Video rolik yoqadigan bo'lsa, like, podpiska bilan qo'llab-quvvatlab turasiz degan umiddamiz. Bugun MTZ va Yuto haydovchi traktorlari haqida birato'la obzor qilib berishga harakat qilaman. Yoqsa like, podpiska bilan qo'llab-quvvatlab turasiz degan umiddamiz. Bugungi kun qahramonlaridan biri 15-23 modelimiz. Hozirda yana ma'lumot uchun aytib o'tib ketaman, 20-22 uch so'ragan aka-ukalarimiz uchun furada keldi 2 dona. Bemalol kelib, xudo xolasa bugun tushirib, rastamoshka qilib qo'yamiz. Xarid qilishlar mumkin. Xullas, maqsad shuki, 20-22 uch keldi. Xo'p, bizni bugungi birinchi obzor qilib beradigan traktorimiz 15-23. 15-23, 6 poршен, turbo kompressor, endi balishni mos deyilishi bu shart emas, chunki bularda baribir baquvvat balishni mos qo'yiladi. Balishni mos deylik, xo'p, tosh 150 ot kuchiga ega bo'lgan traktorimiz. Bu traktorimiz hozir savdoda mavjud 620 million so'm. Texnik xarakteristikasi yana qo'shimcha ma'lumot berib o'tib ketaman. Xo'p, korobka ko'pchilik pol avtomat deydi, ko'pchilik sinxron deydi. Biz endi o'zimizdan kelib chiqib sinxron deymiz. To'rttali sinxron korobka bo'ladi. Uzatmalar qutisi to'rttali va u effektivni bo'ladi. Haydov jarayonida ham, agregat ishlatganda ham juda ham effekt beradigan korobka hisob bo'ladi, chunki bizning qishloq xo'jaligimiz xodimlari, traktoristlarimiz buni juda ham yaxshi bilishadi. Xo'p, navesikasiga kelamiz. Navesikasi 2 silindrli baquvvat navesikalardan qilingan, vomlari bor. Obroti 540 ming gacha olib chiqadi. Rasxodiga keladigan bo'lsak, soatiga 8 litr yoqilg'i rasxodi bor texnotda. Oyog'i nagruzkaga qarab qo'shiladi. Eslatib o'tamiz, bu texnikalarimiz ekonom bo'ladi. Turbo kompressor hisobiga ham o'zi bilsanglar, haydov traktorlari, umuman traktorlari ot kuchi yuqori bo'lishi boshlasidan ekonom bo'lish boshlaydi. Keyingi modelimiz 12223, 12223 modelimiz, Euro model deyishadi ko'pchilik. Hop, 15-23 bilan kabina turish jihati hammasi bir xil. Bitta farqi 130 ot kuchi, interkullari bor, turbo kompressor, salonda konditsioner, magnitofon hammasi bor. Toshlari hammasi joy-joyda. Deyarli ikkalasi bir xil. Bu 130 ot kuchi, interkuller hisobiga 4-5 ot kuchi qo'shiladi. Bu 150 ot kuchi, 15-23 o'zi bo'lgani uchun bunda konditsioner yo'q. Rasxod 10 litr, 8 litr ikkalasiga ham deyarli bir xil beriladi. Bu texnikamiz ham savdoda mavjud. Narxi 610 million bu, 620 million 15-23. Qaysi biri ma'qul kelsa, bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Keyingisi 12213, 12213 texnikamiz ham haydov traktori. 12223 pokoleniyasi, oldingi pokoleniyasi hisob bo'ladi. Turbo kompressor, balishni mos, interkuller. Faqat farqi bundan salon boshqacharoq. Eski klassik uslubdagi salon, belaruski. Konditsioner yo'q. Hammasiniki bu 3 aytib o'tgan traktorimizning hammasiniki. Bu 3 aytib o'tib ketgan hamma traktorimiz 4-tali sinxron korobka. Bu boya tushuntirganimdek qulay, ishlatish uchun qulay bo'lgan korobka. Hop, 12-21-3 larimiz, 12-21-2 larimiz ko'rib turganingizdek qator saflandi. Hammasidan bor saflanib turibdi. Bemalol kelib, haydov sezon boshlanganda xarid qilishingiz mumkin. Endi men 12-21-2 bilan 12-21-3 farqini ozgina tushuntirib berib o'tib ketaman, chunki baribir bizdan so'rashadi. 12-21-2 da interkuller yo'q, 12-21-3 da interkuller bor. Endi 12-21-2 da qo'shimcha bak bor yonida.
12:23'te yok. Farkı şu. Ben bilgim. Daha halese başka fark yok. Çünkü bunu teknik tamamen organım çıkmamız. Başka fark yok. Hop, keyingi teknikalarımızga o'tamiz. Keyingi traktörlerimiz Yuto traktörleri. Yuto traktörlerden birincisi NLX 313.04. Yani 136 küçük ege bugün. 13.04 traktörümüz. Hop, bunu farkı kulaylıları, avzallıları hakkında ve kısaca teknik karakteristikası hakkında malumat veririz. Old portion turbo kompresörsüz, yaxşı etibar verilir. Turbo kompresörsüz 136 güç veradı. Hop, koşumcu taşları, balansirovki taşları oldu diyen var. E plus arkada balon oz diyen var. Yana koşumcu kulaylığı interkulleri var. Salon lüks, içi de kondisyoner, magnetofon hamasi bor unda. Korobkalar xuddi shu 12-21-22larni qanaqa bo'lsa shunaqa usulni korobka qilingan. Texnika ideal sof holatda. Har birini salonni ochib ko'rsatmadim, video davomiyligi uzun bo'lib ketish hisobiga. Salon umuman lüks, hali har bir traktor adil obzor qilib bergan videolarimiz bor. Kanalda agar doimiy obunachi bo'lsanglar, kanalni o'ziga kirib bemalol ko'rishingiz mumkin. Keyingi haydov traktorimiz 16.04. Yuto traktorlarini yana bitta afzal tomonini aytib berib o'tib ketaman. Gidrobak alohida bo'ladi. Moy alohida qo'yiladi. Belarusda yoki boshqa New Hollandlarda gidrobak cho'k bitta bo'ladi. Ha, bunda alohida qilingan mana ko'rib turganingizdek. Xo'p, 16.04 traktorimizga qaytamiz. 16.04 traktorimiz 160 Nm kuchiga ega bo'lgan turbo kompressorli. Bu endi turbo kompressor bor, qo'sh balon. Og'ir texnika ishlatganda qulay bo'lishi uchun sizga qo'sh balon ham qo'yilgan. Toshlari bor. 6 portion turbo kompressor 160 Nm kuchiga ega bo'lgan. Salon kameralar bilan jihozlangan, ya'ni orqa tomon naveska qismini ishlatish jarayonida kamerada bemalol ko'rib turishingiz mumkin. Salonda o'tirib va shumka qilingan, juda ham zo'r shuma izolyatsiya qilingan texnikamiz. Salonlarda konditsioner, magnitofon, hamma narsasi bor. Balonlar va qo'sh balon ko'rib turibsizlar, juda ham sifatli balonlar, naveska juda ham baquvvat. Naveskasi, to'g'risini aytaman, Belarusdan ham baquvvat qilib ishlangan, Belarus traktorlaridan. Orqa tomonda mana kamera bor, qo'yilgan. Hop. Zip, bu zip komplektatsiya ichida nima qo'shib bergan bo'lsa, bemalol ichini ochib ko'rishingiz mumkin. Menimcha buni ichi juda ham komplektatsiyasi to'liq. Ključlar bor, bir nimalar, xullas bitta odam buni ko'tara olmadi lekin. Men o'zim shaxsan shuni olib ko'tarib ko'rmoqchi bo'ldim, bitta o'zim ko'tara olmadim. Og'ir ichida haqiqatdan ham juda ham ko'p narsasi bor. Mana ko'rib turganingizdek, bu 16.04. Keyingisi 1954 modelimiz. Men orqa tomonidan boshladim. Kameralarigacha bor. Naveskalarni ko'rib turibsizlar, juda ham bomba. Balonlari qo'sh balon qilingan. Bartovoy, predbartovoy zashitnigi ham bor. Xo'p. 195 ot kuchiga ega bo'lgan 6 portion turbo kompressor, mostlari, toshlari bilan o'zi billa. Xullas polvon traktor deymiz buni. Bu uncha-muncha haydov ishlarini ham, uncha-muncha kattalikdagi maydonlarni ishini juda ham tez, juda ham ekonom holatda qilib ketadi deb o'ylayman, chunki buni xarid qilgan ukalarimiz bor Xorazm viloyatida, Sirdaryo viloyatida. Sirdaryo viloyatida kecha 24.04 yaqinda 24.04 traktorni olib ketishdi. 240 ot kuchligini shuni. Andijonga sotilgan. Xullas respublikan deyarli hamma joylarga sotildi. Buni xarid qilgan mijozlarimiz juda ham xursand. Nima deydi? Bularga yoqdi. Bizni o'zimizga ham shaxsan Yuto traktorlar juda ham qulay. Narx tomonidan ham 16.04 narxiga keladigan bo'lsak, 16.04 750 million so'm, 19.54 800 million so'm narxi. Bu skidkaga tushgan narxlari. 13.04 traktorimiz 435 million savdoda mavjud. Narxini so'ragan ukalarimiz uchun ma'lumot tariqasida aytib o'tib ketaman.
video davomida kamchiliklar bo'lgan bo'lsa uzr so'raymiz. Kommentariyada bemalol yozinglar, ularni to'ldirib ketishga harakat qilamiz va video oxirida menejerlar nomeri va opisaniyada ularni ma'lumotlari qoldiriladi. Bemalol telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Sizlar uchun salonimiz haftani deyarli har kuni ertalab soat 9 dan kechqurun 6 gacha bemalol ochiq harakat qilib kelib xarid qilishingiz mumkin. Yuto traktorlari mana yana keldi. 80, 90, 100 ot kuchliklari, yukalar. Shoshilib qolinglar. Hozirgi vaziyatda oladigan narxi juda ham qulay. Kelib xarid qilishingiz mumkin. Bemalol sifatiga ham sizga kerak bo'lgan qo'shimcha ehtiyot qismlari hammasiga tayyormiz, olib kelib qo'yilgan. Sog' bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.